Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu videoda mikrotolqinli pechdan vaqtni tejab foydalanish bo'yicha 8 ta tavsiya keltirilgan. Uy ishlari kishining ko'p vaqtini oladi. Vaqtni esa to'g'ri taqsimlab, foydali va maroqli ishlar bilan shug'ullanish, kitob o'qish, sport bilan shug'ullanish, sayr qilish mumkin. Ayol kishi o'rtacha umrining 18 yilini oshxonada o'tkazar ekan. O'zbek ayollarining oshxonaga sarflaydigan vaqtini esa hisobiga yetib bo'lmasa kerak. E'tiboringizga vaqtni tejaydigan lifhaklarni taqdim qilamiz va tejalgan vaqtingizni o'zingizga ajratib, salomat va go'zal bo'lishga qiziqarli kitob va jurnallarni o'qishingizni tavsiya qilamiz. Birinchi lifhak tovuq go'shtini tezda tayyorlash usuli. Tovuq go'shtini maxsus idishga solib, tuz va ziravorlar seping. Undan so'ng yarim stakan suv soling va konteyner ustini maxsus yopishqoq plyonka bilan yoping. Hamda 15 daqiqa mikrotolqinli pechga qo'ying. Tayyor bo'lgan tovuq go'shtini barra sabzavotlar bilan dasturxonga tortishingiz mumkin. Bunday usul bilan vaqtingizni tejashingiz va taomingiz mazali bo'lishini ta'minlagan bo'lasiz. Ikkinchi lifhak no'xatni bir zumda pishirish usuli. No'xatni kerakli hajmda olib idishga soling. Ustiga kerakli miqdorda suv hamda bir chimdim ichimlik sodasi soling. Maxsus yopishqoq plyonka bilan yopib 10 daqiqaga mikrotolqinli pechga qo'ying. Keyin 30-40 daqiqa no'xatga tegmang. Idishda tursin. Bunday tayyorlangan no'xat odatdagidan tezroq pishadi. 3-chi lifhak bir vaqtning o'zida ikkita taomni isitish mumkinmi? Albatta mumkin. Qolaversa bunday usul bilan bir vaqtning o'zida vaqt va elektrni tejasa bo'ladi. Bu juda oddiy. Pechga birinchi chuqurroq tovada suyuq ovqatni, ustiga tarelkada quyuq ovqatni ustma-ust qo'ysangiz kifoya. Ikkala taom ham yaxshilab isishi uchun 3-3,5 daqiqani belgilang va hammasi tayyor. Siz birinchi va ikkinchi ovqatni ortiqcha ovoragarchiliklarsiz yeyishingiz mumkin. 4-chi lifhak sitrus mevalardan sharbat qilish. Limon, apelsin yoki greypfrutni 20 soniyaga mikrotolqinli pechga qo'ying. Vaqt bo'lgach mevalar o'rtasidan bo'ling va stakanga sharbatni siqib oling. 5-chi lifhak pitsani qanday isitsa qotib qolmaydi. Pizza bo'lagini ustini yopmasdan mikrotolqinli pechda isitsa, u quruq va qattiq bo'lib qolishini bilasizmi? Bunday bo'lishini istamasangiz, isitishga stakanda suv bilan birga qo'ying. Shundagina yumshoq va issiq pizza yeyishingiz mumkin. 6-chi lifhak suvi qochgan nonni qanday isitish kerak? Buning uchun sochiqni namlab, nonni sochiqqa o'rash va 10 soniyaga mikrotolqinli pechga qo'yishning o'zi kifoya. 7-chi lifhak. Piyoz to'g'raganda ko'z yoshlanmasligi uchun nima qilish kerak? Javobi siz kutgandan-da oddiyroq. Piyozni ikki tarafini kesib 20 daqiqaga mikrotolqinli pechga qo'ying. 8-chi lifhak. Kartoshka fri sevuvchilarga oson usul. Kartoshkani kerakli shaklda kesib tarelkaga soling. Ustidan o'simlik yog'i solib, tabga ko'ra tuz seping. Keyin mikrotolqinli pechga qo'yib, tayyor bo'lgunicha kuting. Yoqimli ishtaha.